Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta pritsepimiz tayyor bo'ldi, egalariga topshiryapmiz. Assalomu alaykum. Holingiz yaxshimi? Charchamasdan. Adres neydi anaqa? Ellikqal'a tumani. Pritsep ma'qul bo'ldimi sizga? Olacaklara ne oldu siz? Tavsiya qilasizmi? Tavsiya etamiz, kelib olaveradilar. Ne shu sifratganingizda? Rahmat. Ramalari shu yillar bo'ldi yine. Ramalari shu yillardan. Balonlar Lacetti balon bo'ldi. Resorlari traktorning pritsepning resordan bo'ldi и qo'shimchasini prujina ham bor. Amortizator ham bor. Tentli variantimiz. Tentli variantimiz. Farqoplari o'zlarimda bor ekan. Tok montajlarini qilib berdik. 1 tonna 600 zamoqlar qilib berdik. Dokumentlar ichida. Baquvvat etib saqlab berdik aramizda. Rahmat. Sog' bo'ling. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Mana telefon nomerlarimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi turdi. Buni Yine gitti. Pritsepimiz topshirdik egalarına. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.